Mana formalaring, qani pulni berlaring. O'shanda bu faqat formani puli, a? Koptonni olmayapsanlar. Yetmadi. Ya, Yig'ib olib kelamiz. Ha, kamroq bo'lib qolibdimi? Kellaring, unda sizlar bilan bitta o'yin o'ynaymiz. Agar savolimga javob bersang, to'g'ri javob bersang, shu koptonni sizlarga подарок qilaman. Bo'ldimi? Bo'ldimi? Ketdimi? 10 sekund vaqt. 10 sekund vaqt. 10 sekund ichida o'sha aytgan narsamni aytsang bo'ldi, xo'pmi? Давай. Savolni aytaman. Oltin to'p sohibini 5 tasini sanab berlaring 10 sekund ichida. 5 ta oltin to'p sohibi. To'xta, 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 to'xta. 1 2 3 ketdi. Ronaldo, Messi, Dembele, Ha? keyin kim? Kim? 5 Messi, Ronaldo, Zidane, Dembele, Rodrigo. Bo'ldi, kelishdi, kelishdi. Topdilaring, молодец. Mana, faqat birga o'ynaysanlar, xo'pmi? Maktab qaysi sinfda o'qiysanlar? 192. Mana, rost ekansiz, mana sizlarga hadya shu kopda formalarni kiyib, ana Elit Sport eslab turlaring, bo'ptimi? Yaxshilik ishlatlaring, mana. Kelib turlaring, bo'pti. Qo'y. Pullaringga rozi bo'llaring. Bo'pti. Mayli. Kelib turlaring. Xursandmisanlar? Kopta o'ylab ketdilaring. Bo'pti, yaxshilik ishlatlaring.